Fadilatiga salovat aytmoq Nabiy sallallohu alayhi vasallamga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deydilar: Parvardigorimning oldidan bir malaki keldi va aytdi: hech bir banda yo'qsiz sizga salovat aytsa, illa Alloh subhanahu va taala uni ustiga 10 martaba salovat aytadi. Bir odam turdi va aytdi: ya Rasululloh, duoimni yarmini sizga qilaymi? Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: o'z xushing. Va shu odam keyin aytdi: hay, uchdan 2 qismini sizga duoimni sizga salovat qilaymi? Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: o'z xushing. Keyin shu odam turdi va aytdi: hamma duoimni sizga salovat o'qiyman. Shunga Nabiy sallallohu alayhi vasallam deydilar: unaqa bo'lsa Alloh taolo dunyo va oxiratni tashvishini sendan kifoyat qiladi. Va ya shunga o'xshagan so'zni aytdilar sallallohu alayhi vasallam.